Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shov-shuvli xabarlarga munosabatlar berildi. Hududlarda o'tkazilayotgan tekshiruv tadbirlari davomida yana bir nechta qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Jizzaxda 13 yoshli voyaga yetmagan maktab o'quvchisi Nexia rusumli transport vositasini boshqarib yurganligi holati aniqlandi. Respublika miqyosida o'tkazilayotgan xavfsiz hayot uchun aksiyasi davom etmoqda. Shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsiloti bilan hafta ichida ko'rsatuvning bugungi dasturi orqali tanishtirib o'tamiz. Hafta davomida ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari tomonidan shov-shuvga sabab bo'lgan turli vaziyatlar va ularga tegishli munosabatlar haqida. So'nggi vaqtlarda yoshlarning to'y marosimlarida transport vositalari bilan bog'liq hurmacha qiliqlari ijtimoiy tarmoqlarda shov-shuvga sabab bo'lmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Qashqadaryo viloyati Bahoriston Chiroqchi avtomobil yo'lida ikkita Lacetti rusumli avtomobilda yo'lovchi sifatida ketayotgan 3 nafar kuyovjo'ralar tanasini avtomashinadan chiqarib, soxta pul kupyuralarini sochganligi va bir nafar videotasvirchi tanasini avtomashinadan chiqarib, ularni videotasvirga olganligi aks etgan video ijtimoiy tarmoq vakillarining e'tirozlariga sabab bo'ldi. Ushbu holat bo'yicha aniqlanishicha, o'tgan yilning 1-dekabr kuni Chiroqchi tumanida bo'lib o'tgan nikoh marosimida harakat ishtirokchilari yo'l harakati qoidalariga amal qilmasdan harakatlanganligi aniqlanib, qoidabuzarlar va ularning ota-onalari ishtirokida muhokama qilindi. Bahriston qishlog'iga borganimizda, to'y xizmatiga ZAGSda harakatlanib ketayotganimizda, kuyov o'rtoqlari tanasini chiqarib pul sochdi. Men shu holatda men tanamni mashinadan chiqarib video syomkaga oldim. Bu holatda orqada kuyov jo'ralar videoga olib ijtimoiy tarmoqlarga chiqarayotgan ekan. Tanamni mashinadan chiqarish javobgarlikka tortilishini bilardim. Lekin ijtimoiy tarmoqlarga tarqab ketishini bilmasdim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Mazkur holat yuzasidan Qashqadaryo viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan qoidabuzarlik sodir etgan bir nafar haydovchi va bir nafar video tasvirchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 138-moddasi 4-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining bir barobar miqdorida, ya'ni 300 ming so'm jarima jazosi qo'llanildi. Qolgan bir nafar haydovchi hozirgi kunda xorijiy davlatlarga ishlash maqsadida ketganligi bois ularning ota-onalari bilan profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi. O'g'limning oshnasi to'yida, asosiy ZAGSda mashinadan tanasi chiqqan holda pul sochganligini shu bugun bilib qoldik. O'g'lim Rossiyada shu qayerga boryapsan, qayerga qo'yapsan deb so'roq turishini o'zim ham iloji boricha so'rayman farzandimdan. Shu boshqa ota-onalar ham farzandlarini tergab turishini so'raymiz. Huquqbuzar fuqarolar O'zbekiston Respublikasiga qaytganidan so'ng jazo muqarrarligi ta'minlanadi. Ijtimoiy tarmoqlarda Jizzax viloyati hududida Nexia rusumli transport vositasi haydovchisi qoidalarga amal qilmasdan bir nafar yo'lovchisi tanasini avtomashinadan chiqarib harakatlanganligi aks etgan video tarqaldi. Mana ijtimoiy tarmoqlarda video lavha tarqaldi. Rul boshqaruvda sizmidingiz? Ha, men. Nima maqsadda bunday boshqardingiz? Bilmay qoldik, jo'ralarning orasida shunaqa bo'lib qoldi. Transport vositasini old oynasidan tana qismingizni tashqariga chiqarib, qo'lingizda telefon bilan video lavha olish jarayonida tushgan, to'g'rimi? Nima maqsadda bunday qildingiz? Albatta, ushbu ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video lavha yuzasidan haydovchi hamda shu transport vositasidan tana qismini chiqargan yo'lovchiga nisbatan tegishli tartibda chora ko'riladi va transport vositasi belgilangan tartibda jarima maydoniga qo'yiladi. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda qarama-qarshi yurgan bu shovvozga Xorazm viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi chora ko'rishiga ishonamiz. Sarlavhasi ostida video tarqalib, shov-shuvga sabab bo'ldi.
Mazkur holat Xorazm viloyati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganilganda, Urganch tumani Oq maktab ko'chasida yashovchi 22 yoshli haydovchi 2023 yil 10-yanvar kuni Urganch shahrining Ma'rifatchi ko'chasida transport vositasiga antenna o'rnatib, yo'lning qarama-qarshi yo'nalishida avariya keltirib chiqaruvchi harakatlar sodir etganligi aniqlanib, haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 125-moddasi 3-qismi, 128.5 moddasi 2-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, baza hisoblash miqdorining 11 barobari miqdorida, ya'ni 3.300.000 so'm jarima jazosi qo'nalindi va transport vositasi jarima maydoniga joylashtirildi. Bundan tashqari ijtimoiy tarmoqlarda Tahoe rusumli avtomobil Sirena va Migalka bilan harakatlanganligi aks etgan video bunday darajaga yetish uchun kimning erkatoyi bo'lishi kerak sarlavhasi ostida tarqalib, jamoatchilik vakillarining e'tirozlariga sabab bo'ldi. Mazkur holat Toshkent shahar yo'l harakat xavfsizligi xodimlari tomonidan o'rganilib, transport vositasiga noqonuniy ravishda mayoqcha va antenna o'rnatgan 2001-yilda tug'ilgan haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 127-moddasi 2-qismiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Taqdim etilgan hujjatlarga asosan sud organlari tomonidan ushbu qurilmalar musodara qilinib, baza hisoblash miqdorining 1 barobaridan 3 barobarigacha, ya'ni 300.000dan 900.000gacha miqdorda jarima qo'llanishiga sabab bo'ladi. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda joriy yilning 12-mart kuni Nukus shahridagi nikoh to'yida jami 12 har xil rusumdagi transport vositalarini davlat raqam belgilarini o'z boshimchalik bilan yechib olib, avtomobillarni yon oynalari tusini o'zgartirib, qoraytirib, hamda sirena va migalkalar o'rnatib, boshqa transport vositalarining erkin harakatlanishiga xalaqit berib, guruh bo'lib harakatlanganligi aks etgan video tarqaldi. Guruh bo'lib harakatlangan jami 12 transport vositalari haydovchilariga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 129-moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, baza hisoblash miqdorining 3 barobari miqdorida, ya'ni 900.000 so'm jarima jazosi qo'llanilib, transport vositasi jarima maydoniga joylashtirildi. Bir nafar Lacetti rusumli avtomobil haydovchisi avtomobillarning yon oynalari tusini noqonuniy o'zgartirib, qoraytirib hamda sirena va migalkalar o'rnatib harakatlanganligi holati bo'yicha haydovchidan tegishli hujjatlarni so'raganimizda tegishli hujjatlari yo'qligi hamda oldingi oynalarini qoraytirgan plyonka o'rnatib, avtotransport boshqarganligi uchun hokimchilik javobgarligi haqida kodeksning tegishli statyalarini asos hokimchilik bayonnoma rasmiylashtirilib, avtotransportda vaqtincha jarima maydonchasiga qo'yildi. Bundan tashqari o'zini yo'l patrul xizmati xodimi sifatida ko'rsatib, ichki ishlar organlari xizmat kiyimini, ya'ni bosh kiyim va jezildan ruxsatsiz foydalanib video tasvirga olgan fuqaro ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Qishloqda ishlaydi. Nima qilyapti? Assalomu alaykum, komandir. Sizda ajoyib imkoniyat. Omadsho o'yinida, yutuqli o'yinda qatnashish imkoniyati paydo bo'ldi. 100 dollar tikasiz, yo pulingizni yetib olib ko'paytirasiz, yo puldan ayirlasiz. Men o'zim yaqinda vayn sohasida, ya'ni videolar qisqartirib odamlarga yetkazib berish sohasi bo'yicha, kulgi yo'nalishi bo'yicha ishlayman o'zim. Aynan hozirgi videomizda ham men o'zim bilmagan holda Rossiya kanalida 5 yil oldin ko'rganman, o'shani tarjima qilib O'zbekistonga chiqarganman. Lekin bundan maqsad hech qanaqa bir xodimni ustidan yoki organ xodimini ustidan kulish emas, odamlarga sof kulgi ulash maqsadida qilganman. O'zi hamma videolar shu maqsadda qilinadi. Men aynan shu xodimlarni formasidan foydalanish mumkinmasligini hozir tushuntirishdi. O'zim tushunib yetdim. Endi bu narsa boshqa takrorlanmaydi. Ko'rib turganingizdek, ijtimoiy tarmoqlarda o'zini blogger va vayner deb tanishtirgan va qo'shtirnoq ichida muxlislarga ega bo'lgan fuqaro odamlarga kulgili video olish maqsadida ushbu lavhani tayyorlaganligini ma'lum qilmoqda. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 va 209.1 moddasi bilan, haydovchiga esa ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. To'plangan hujjatlar jinoyat ishlari bo'yicha Qallaorol tumani sudi tomonidan ko'rib chiqilib, O'rinboy Ulug'bek Isroilovich ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi va 209 moddalari bilan aybdor deb topilib,
Unga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-chi moddasini qo'llab 15 yilga muddatga ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. O'rinboyev Davron Bahodir o'g'li ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-chi moddasini ma'muriy topilsin. Va unga shu modda sanksiyasi doirasida 10 yilga muddatga ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda tekshiruv tadbirlari davom etmoqda. Namanganda o'tkazilgan tekshiruv tadbirlari davomida yana bir nechta qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Kun botishi bilan shahar ko'chalarida qoidabuzarlikni xush ko'ruvchi haydovchilar ko'paya boshlaydi. Buni yaxshi anglagan yo'l patrul xizmati inspektorlari esa kunning ayni shu vaqtida kuchaytirilgan tartibdagi reyd tadbirlarini o'tkazishadi. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan avtomobil serqatnov bo'lgan markaziy ko'chalarda o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida hech qanday hujjatlarsiz transport vositasi boshqarib ketayotgan o'nlab haydovchilar harakatdan to'xtatildi. Ushbu transport vositasi me'yor hujjatlarni ko'rish maqsadida Namangan shahar Hamroh ko'chasida to'xtatib tekshirganimizda haydovchi me'yor hujjatlarsiz harakatdan kelayotgani aniqlandi. Haydovchiga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtoulov vaqtincha saqlash jarimasiga qo'yildi. Davlat raqam belgisi o'zboshimchalik bilan yechib olingan transport vositalarini boshqarish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 125-chi moddasiga ko'ra bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. O'tkazilgan reydlar davomida inspektorlar ana shunday holatlarga ham guvoh bo'lishdi. Shu kunga o'tkazilgan reydlar natijasida me'yordan oshirilgan tezlik, yo'l belgilari va svetofor ishoralariga befarqlik bilan qarash, qayta jihozlangan avtomashina boshqarish, hujjatlardagi kamchilik va muddati o'tib ketgan qarzdorliklar haydovchilarga tegishli tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirishga, ayrim transport vositalarini esa jarima maydoniga joylashtirishga sabab bo'ldi. Yo'l harakati qoidasining 7-chi bandini buzganingizga ma'muriy bayonnoma yozib elektron tarzda ism familiyangizni aytib berasiz. 50 ve 234 UA avtomashinasini yo'l harakat qoidasining 7-chi bandini buzganligi uchun jarima maydoniga qo'yilib, ma'muriy javobgarlik kodeksining 135-chi moddasiga binoan bayonnoma yozib, belgilangan tartibda jarima maydoniga topshirildi. Hurmatli haydovchilar, harakat vaqtida ogoh va hushyor bo'ling. Siz uchun arzimas ko'ringan qoidalar aslida siz va boshqa yo'lovchilar hayoti xavfsizligi uchun muhim ahamiyatga ega. Buni unutmang. Reyd tadbirlari esa davom etmoqda. Bundan tashqari ota-onalar mas'ulligi bo'yicha bir necha marta takrorlashimizga qaramasdan, ayrim ota-onalar farzandlariga befarqligicha qolmoqda. Jizzaxda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan 13 yoshli bolakay transport vositasini boshqarib yurganligi holati aniqlandi. Tungi mana soat 1 bo'libdi. Nima sababdan boshqarib yurish? Ha, hurmatli haydovchi, nima deysiz? Kimniki avtomashina? Dadangiz bilan o'zi soat 1 da siz avtomashina boshqarib yurganingizni bilmaydim. Nima sababdan boshqarib chiqdingiz avtomashinani? Yashab qo'yildi orada. Siz kimi bo'lasiz? Yo'ldan chiqdim. Taksi qayurdim. Taksi yo'q, mana yashab qo'yildi to'g'risida. Ko'rib turganingizdek, voyaga yetmagan maktab o'quvchisi Nexia rusumli transport vositasini tungi soat 1 da boshqarib, tanishini manziliga tashlab qo'yish uchun ketayotganligini ma'lum qilmoqda. Ushbu voyaga yetmagan bolaning ota-onasi esa ushbu holatdan xabari yo'q. Hurmatli ota-onalar, voyaga yetmagan farzandingizga e'tiborli bo'ling. Haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan farzandingizga rul boshqaruvini ishonib topshirmang. Yo'llarda ular bilan bog'liq noxush hodisalar sodir bo'lishiga yo'l qo'ymang. Bilasizmi, amaldagi qonunchiligimizda harakat ishtirokchilari tomonidan yo'l transport hodisalari sodir etilgan hollarda o'z majburiyatlarini bajarmaganligi uchun tegishli tartibda javobgarlik belgilangan. Afsuski, ayrim fuqarolar esa bu kabi vaziyatlarda o'z majburiyatlarini unutib, hodisa joyidan yashirinishga urinish holatlari ham kuzatilmoqda. Surxondaryo viloyati misolida ushbu vaziyatga baho beramiz.
2022 yılning 12 oyi davomida birgina Surxondaryo viloyatida 9 marotaba, joriy yilning 3 oyida esa 2 marotaba haydovchilar tomonidan yo'l transport hodisalari sodir etilib, voqea joyidan ketib qolish holatlari kuzatilgan. Gap shundaki, 2023 yil 5 mart kuni soat taxminan 19:00 lar chamasi viloyatning Oltinsoy tumani Oqbuloq mahallasi hududidan o'tuvchi 4R100 avtomobil yo'li orqali Oltinsoy Boysun yo'nalishida harakatlanib ketayotgan 1978 yılda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Lacetti avtomashinasi bilan yo'lning o'ng tomonidan chap tomoniga kesib o'tayotgan 1981 yılda tug'ilgan fuqaroni turtib, voqea joyidan ketib qoladi. Piyoda olgan og'ir tan jarohatlari natijasida shu joyning o'zida vafot etgan. Olib borilgan tezkor choralar natijasida ertasiga ushbu jinoyatni sodir etgan haydovchi viloyatning Boysun tumanidan topildi. Burunga kelib qoldi. Ben doğrusunu nima uspet qilmay, taqatdan turtiyor. Tutganidagi stress holatdan. Stress holatda ketib qoldi. Qayerga ketib qoldingiz? Boysunga. Piyodan turtib yurganingizdan keyin to'xtadingizmi yo'q? Ana shunday eslamayman, to'xtadimmi, to'xtamadimmi? Avtomashinani qayerda qo'ydingiz? Shu sefga. Kimga tegishsiz? O'zimizga yoqamiz. Qaysi tegishdi? Shuni bilib qilmayman-ku, men uydan chiqib endi. Shuni bilamanmi? Barcha haydovchilarga e'tiborli bo'lishni xohlayman. Unda tushib qolishni xohlamayman. Stressga tushmas. Yo'ldan berishni xohlayman endi. Hozirda ushbu fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi, 117-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Ayb uchun jazo muqarrar. Endi afsuslar kor qilmaydi. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan vaqtning o'zida jabrlanuvchiga birinchi tibbiy yordam ko'rsatilganida, balki hozir u inson hayotdan ko'z yummasdi. Bir oila boquvchisiz qolmasdi. Xulosa esa o'zingizdan azizlar. Ichki ishlar vazirining 15-fevral kunidan 15-mart kuniga qadar respublika hududida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga amal qilish bo'yicha yo'l harakati xavfsizligi oyligini o'tkazish to'g'risidagi farmoyish ijrosini ta'minlash maqsadida yo'l harakati xavfsizligi xizmati va uning quyi tizimlarida bir qator ishlar amalga oshirildi. Xodimlarning fuqarolar bilan muloqot davomida kamchilik va xatolarga yo'l qo'ymasligi, ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash bo'limi xodimlari zimmasidagi muhim vazifa hisoblanadi. Shu boisdan ertalabki va tungi xizmat oldi yo'riqnomasida shaxsiy tarkibni xizmat intizomi va qonunchilikka rioya qilishi, fuqarolar bilan xushmuomalada bo'lishi, xizmat vazifalariga vijdonan yondashishi, ta'magirlik kabi salbiy illatlarga yo'l qo'ymasligi borasida tushuntirish ishlari olib borildi. Shuningdek, xizmatdagi xodimlarning formali kiyim kiyish tartibi, tashqi ko'rinishi, epikirovkasi va O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 20-yanvar kunidagi 10-sonli qarori bilan tasdiqlangan Kasbiy madaniyat va xizmat intizomi kodeksi mavjudligi yuzasidan saf ko'riklari o'tkazilib, tekshirildi. Xodimlarga formali kiyim bosh kiyish tartibini buzmaslik, xizmat avtomashinasi va xizmat formasini tartibli ozoda saqlash lozimligi tushuntirildi. Xodimlarning jangovar shaylik va jismoniy tayyorgarligi ham sinovdan o'tkazildi. Bundan tashqari xodimlarning kasbiy va malakaviy bilimlarini oshirish, amaliy ko'nikmalarini shakllantirish maqsadida yo'l harakati sohasiga doir adabiyotlar va sohaga oid normativ huquqiy hujjatlarning mazmun mohiyati bo'yicha amaliy dars mashg'ulotlari o'tkazildi. Haydovchilarning tegishli hujjatlarini nazorat qiluvchi xodim eng avvalo nazoratni o'zining transport vositasidan boshlashi maqsadga muvofiqligi bo'yicha rahbariyat tomonidan xodimlarning shaxsiy va xizmat avtomashinalariga tegishli bo'lgan me'yoriy hujjatlari ham tekshirildi. Yo'l harakati xavfsizligi oyligi davomida yana bir nechta tadbirlar o'tkazildi. Shaxsiy tarkib bilan o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar, mashg'ulotlar, o'quv jarayonlari, saf ko'rigi va o'rnatilgan tartib qoidalar ularning jamoat tartibini saqlashdagi xodimlarning xizmati davomida bexato ish tashkil etishlari uchun muhim ahamiyatga egadir. Joriy yilning 5-mart kuni Ichki ishlar vazirligi tomonidan respublika miqyosida xavfsiz hayot uchun velo va piyoda yurish marafoni o'tkazilib, respublikamizning barcha hududlarida xavfsiz hayot uchun aksiyasiga start berilgan edi.
Yurtimizda yo'l harakati xavfsizligini ishonchli ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida bugun Toshkent shahrida va respublikamizning barcha hududlarida piyoda yurish va velomarafonga start berildi. Kichkina o'g'lim Jasur, 3 yoshda. Qizim bilasan, kayfiyatlar yaxshi. Maqsadimiz g'alaba qozonish. Mana shu marafonga hozir start berish jarayonida turibdi. Shu men ham yugurmoqchi bo'lib turibman. Kayfiyatim oliy, ilohim hayotimiz xavfsiz bo'lsin. Har xil zo'ravonliklardan o'zi asrasin. Hayotimiz xavfsiz bo'lsin. Yo'limiz ravon bo'lsin. Tezlikni oshirmang. Biz hammamiz birgalikda zo'ravonlikka qarshimiz. Bizning shiorimiz haydovchi tezlikni oshirmang. Men orzu qilganman bunaqada qatnashishni. Shunga bog'lagi etganlik biz jamoa bo'lib kelyapmiz. Men mahallamiz yoshlari va ikkita farzandim bilan ishtirok etmoqdamiz. Hozirda respublikamizning barcha hududlarida xavfsiz hayot uchun aksiyasi davomida harakat ishtirokchilarini ogohlikka chorlash maqsadida targ'ibot avtokarvoni, maktabgacha ta'lim tashkilotlari va maktablarda yo'llarda bolalarni asraylik shiori ostida targ'ibot tadbirlari, haydovchilar o'rtasida xavfsizlik kamari hayot garovi shiori ostida targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda. Barcha fuqarolarni ushbu tadbirlarda faol ishtirok etishga chaqiramiz. Endi esa barcha harakat ishtirokchilaridan eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomalari hamda avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni o'z muddatlarida almashtirib olishlarini yana bir bor eslatib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 12 apreldagi 178 sonli qarori bilan eski namunadagi barcha milliy haydovchilik guvohnomalari hamda avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalar ularning berilgan sanasiga muvofiq holda 2010 yilgacha bo'lgan davrda berilganlari 2023 yil 31 martga qadar, 2010-2012 yillarda berilganlari 2023 yil 30 iyunga qadar, 2013-2015 yillarda berilganlari 2023 yil 30 sentyabrga qadar, 2015 yildan keyin berilganlari esa 2023 yil 31 dekabrga qadar muddatlarda majburiy tartibda yangi namunaga almashtirilishi zarurligi belgilangan. Hurmatli fuqarolar, eslatib o'tamiz, o'z muddatida yangi namunaga almashtirilmagan eski namunadagi guvohnomalar o'zining haqiqiylik kuchini yo'qotgan deb hisoblanadi. Hafta davomida sohaga oid sodir bo'lgan voqea va hodisalar bilan men Dilnozir Jirabova tanishtirdim. Eng so'nggi ishonchli ma'lumotlarni bizning quyidagi rasmiy sahifalarimiz orqali o'zbek va rus tillarida olishingiz mumkin. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tunu kun xalq xizmatida va sizning yoningizda ekanligini unutmang. Hafta davomida a'lo kayfiyat va xavfsiz yo'llar sizlarga hamroh bo'lsin.